o'quv ijrochiligi turlari bo'yicha, bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha bakalavrning kasbiy faoliyati quyidagilarni qamrab oladi. Ijodiy ijrochilik, umumiy o'rta va o'rta maxsus, professional, maktabdan tashqari ta'lim muassasalari hamda musiqa va san'atga ixtisoslashtirilgan maktab va maktab internatlarida pedagogik, ijtimoiy ma'rifiy, tashkiliy boshqaruv, ilmiy tadqiqot faoliyati, axborot tahliliy faoliyat. San'at sohasidagi tegishli jarayonlar, ijodiy faoliyat, mualliflik huquqi himoyasiga tegishli qoidalar, san'at sohasining axborot va dasturiy ta'minoti, yaratilgan asarlar va ularning targ'iboti, ijodiy g'oyalarni loyihalash va amaliyotga tatbiq qilish, o'quv tarbiya jarayonlari. Cholg'u ijrochiligi, akademik ijrochilik, an'anaviy ijrochilik, estrada ijrochiligi ta'lim yo'nalishi bo'yicha bakalavriat bitiruvchilari, konsert ijrochisi, orkestr va kamer ansambli yoki viya sozandasi, cholg'u ijrochiligi fanlari o'qituvchisi, jurnavoz, illyustrator kvalifikatsiyalarga ega bo'lishi mumkin. Oliy ta'lim muassasasi tomonidan tashkil etilgan maxsus komissiya tomonidan quyi kurslarda saralangan ayrim bitiruvchilarga davlat attestatsiyasi qarori bilan ma'lum bir fanni yuqori darajada o'zlashtirganda qo'shimcha kvalifikatsiyalar berilishi mumkin. We'll be right back.